Travma natijasida umurtqa tanasini kompression sinishi. Ya'ni mana уже yaqinda bizda meva-chevalar pishib, daraxtdan yiqilishlar ko'payadi. Keladi, kasal katarkada olib keldi shoshilinch больница ga, shifoxonasiga. Kasalni qimillataman desangiz, belidagi og'riqqa dod deydi kasal. Dod deydi. Keyin shifokor tekshiruvga o'tkazadi. Rentgen, МСКТ. Aniqlanadi, umurtqani tanasi ezilib singan. Kimdadir birinchi daraja, kimdadir ikkinchi daraja, kimdadir uchinchi daraja. Endi ming afsus, juda ko'p shifokorlarimiz, travmatolog, nevrojarrohlar birinchi darajali umurtqa tanangiz ezilib sinib qolibdi. Bir oy qimirlamay yoting. Bir oydan keyin haligi qotadi, ketaverasiz. Bu gap qisman to'g'ri. Kimlar uchun? O'sish yoshidagi yosh navqiron odamlar uchun. Deylik, ana boring 30, 35 yoshgacha odamlar uchun. Lekin kattalar uchun bu gap ishlamaydi. Ha, to'g'ri, bemor keldi, umurtqa tanasi sindi, u birinchi darajami, ikkinchi darajami sindi. Yotish tavsiya etildi. 1 oy davomida yo 2 oy davomida. Endi bu yerda ikkita tomon bor-da. 60 dan, 70 dan yoshdan oshgan buvilar, amakilar 60 kun bir joyda yotsa nima bo'ladi? Пролежни bo'ladi, yotoq yara, тромбоэмболия легочных артерий, тела. Xuddi shunaqa. Yo o'pka o'tirib Застойный, qolishi, застойная pnevmoniya. Pnevmoniya, bu narsalar bo'ladi. Buni inobatga olmaydi-da. Olmaydi. Endi mayli, bular bo'lmadi. Yotdi 60 kun. Yotdi ham deylik. Haqiqatda og'riq qoladi. Bemor zo'r yuradi. Lekin o'sha umurtqa tanasini mustahkamligi, ya'ni kalsiyga boyligini darajasiga qarab turib, u bemor 2 oydan keyin, 3 oydan keyin, 6 oy, 1 yildan keyin o'zidan o'zi belini egilib qolishini sezadi-da, xususiy sektorga, ko'proq xususiy klinikalarga keladi, nevroxirurg qidirib. Ya travmatolog qidirib keladi. Doktor, shunaqa shunaqa bo'lgan. Tekshirsangiz, umurtqa tanasi ilgari 4 elli desak, 1 elli ketgan, 3 elli qolgan edi. Shu bilan больница dan chiqib kelgan, a. Ko'rsangiz, yo'q. Bitta umurtqa tanasi yo'q. Bu yo'q shunchaki. Ezilib yo'q bo'lib ketgan. Ezilib yo'q bo'lib ketgan. Ezilib yo'q bo'lib ketgan. Endi nima qilish kerak? Bemor holatiga qarab u yerga katta katta, ham qimmat, ham katta, bemor uchun katta darajadagi og'irlikdagi operatsiya taklif qilinishi kerak. ТПФ. ТПФ. Ya'ni o'sha umurtqa oyoqchalarga transpedikulyar fiksator, titaniy fiksatorlar qotirish. Ya'ni bu o'rinda sodda qilib tushuntiraylik. Mana umurtqa sog'lom, mana sog'lom, lekin o'rtadagi yo'q bo'lib ketganda. Endi bu yo'q bo'lib ketgan hisobiga bular yaqinlashgan bo'ladi. Endi umurtqa pog'onasini sal cho'zibroq o'sha qo'yiladi-da, keyin ikkita chekkasidan katta temirlar, титановый temirlarni yo карбоновый larni qo'yib turib, ularni болгарка bilan qotirib qo'yiladi. Qotirib qo'yish kerak. Umurtqa pog'onasini cho'zib qo'yish kerak. Bo'ldi, shu. И bu katta operatsiya, bemor uchun qancha miqdorda xavfi bo'ladi. Operatsiya summasi ham anchagina katta chiqadi. Albatta. A boshida bo'lsa, agar o'sha bemorga oddiy, siz hozir vertebroplastika haqida gapirmoqchi bo'ldingiz. Gapirmoqchiman, ha. O'shani qilinganda anchagina oson, arzon tushadi. Albatta, albatta. Men aytaman, shu haddim siqqan, birga ishlaydigan, shu davlatda shoshilinch shifoxonalarda ishlaydigan travmatolog, nevroxirurg hamkasblarimizga aytaman: "Aka yo uka, vertebroplastika amaliyot tavsiya eting." Vertebroplastika bu kesilmaydi, narkoz olmaysiz. Ma o'zini maxsus ignalari yordamida singan umurtqa tanasini, odamni sementi, sodda qilib aytganda, odam uchun yaratilgan sement bilan qotirib qo'yish. Bo'ldi, og'riq qoladi, umurtqani yemirilishi to'xtaydi. Siz ham narkoz olmasdan, ham katta tanangizga travma yetmasdan, ham bir dunyo mablag' sarflamasdan shu darddan qutulasiz.